Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Xo'p, oramizda ko'pchilik akadida bitovoy texnikalarni narxini chiqaring degan uchun ko'nglimiz faqat mana shu yerga tortadi, shu Artel do'koniga. Boshqa joylarga borsak, qandaydir aka deydi, unaqa bunaqa deydi chaynalgani uchun shu Anvar akan do'koniga kelamiz. O'rtoqlar, bu yerda Viber katta. Menga ko'p savollar tushyapti. Aka deydi, gaz plitalarni deydi. Gaz plita, keyin kir yuvish mashinkalari tushyapti. Shularda ham elektrikskiy, ham nimada ishlaydiganlarni. Mana shu yerga keldik, hozir so'radik. Lekin undan oldin bugun 15-dekabr 2021-yil. Mana atrof muhit. Havo juda sovuq. Uje qor yog'ish kerak. Abishat qilgan qor yog'ishga. Kirib hozir narx-navolar bilan tanishamiz. Keyin iloji bo'lsa taxta bozoriga ham boramiz mana. Oldindan aytib qo'yaylik, kamchiliklar bo'lsa, tushunmovchiliklar bo'lsa uzr. Mashinalar ham bor, bemalol mana dastavka ham qilib berishadi agar uzoq joylar bo'lsa. Bu yerda telefonlar. Xo'p, bir boshidan boshlaymiz bizga. Gaz plitalar kelgan. Mana xuddi mana shunday so'ragan. Bu yerda 3 ta komforti gaz, bittasi plita. Asta-asta hozir shularni ham, boshqalarni ham narx-navolar tanishamiz. Stralni mashinkalarni ham mana shu yerda bizni zo'r bitta sotuvchimiz bor ukamiz. Eng arzonidan boshlaymiz. Eng arzoni qaysilar? Eng arzoni bu. Bu nimada? Buning bittasi to'klik, uchtasi gaz. Gazli. Duxovkasining tepasi ham, pasi ham gaz. Listi 2 ta, pastigi bilan. Tepasi ham, pasti ham gaz ekan buni. Bu 2.400.000. 2.400.000 ha? Artel ha bu. 2.150.000 qilib beramiz buni. 2.150.000 qilib beryapti buni hozir skidka ketyapti degan. Novogodniy skidka aksiya. 2.150.000 dastavkasi ichida, ha? Shunday. Dastavkasi. Undan keyin bu. Buning ham bittasi to'klik, uchtasi gaz. Lekin undan farqlisi duxovkasining tepasi svet bilan yonadi. Tepasi gaz bilan yonadi. Tepasi tintlik ekan, pasi gazli. Tepasi gaz, pasi gaz yoki tepasi svet, pasi gaz nimasi bilan farq qiladi desa, tepa pasi gaz bir vaqtning o'zida tepasi ham pasi ham yonmaydi. Misol uchun bitta knopka qo'yilgan tepani yoqaman desangiz pas o'chadi, pastni yoqaman desangiz tepa o'chadi. Ha, bu esa ikkalasi ham ishlayveradi. Ha, bu esa tepasi svet, pasi gaz, bir vaqtning o'zida ikki tomoni ham bir xil yonadi. Shunisi bilan farq qiladi. Buni narxi qancha? Bu 2.700.000. Buni 2.150.000 qilib beramiz. Dastavkasi ichida. Ikkalasi ham bir xil narxda turibdi o'rtoqlar. 700.000dan ozi Novogodniy aksiya buni. Mana unchalik lekin zo'r ekan. Chunki u chiq chiq qilganda o'char ekan. Undan keyingi turadigani bu. Bu bittasi svet. Bu ham shu ha. Uchtasi gaz. Duxovkasining tepasi svet, pasi gaz. Gril tushadigan apparati bor. Mana gril ham apparati bor. Zajgalkasi bor. Misol uchun bosasiz. Bo'ldi, tushundik. Zajgalkasi yonadi. Keyin duxovkasining ichida lampochkasi bor. Lampochkasi ham bor. Lampochkasi ham bor. Misol uchun pirog yoki boshqa narsalarni hadeb ochib yoqib pirogning podyomini pastga tushirmaydida, shirning o'zida svetini yoqib ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol. Somsalar yoki narsalarni pishirsa bo'ladi. Uning ustiga taymeri bor. Keyin listi setkasi bilan 3 ta. List ha? Bularda-chi?
Bularda listi fakat iki tane setkesi yok. Bunu dokunmak direkt şokkan yok mu? Yok. Bunu 2.700.000 kıveramız. Bu özü 3.150.000 lakin bana aksiyeden 2.700.000 kıverada dastafkası içi daha. Bundan keyingi turaya digen de bu. Bu hem gaz bulan kim? Bitopilet ha? Bu hem gaz. Kuddu şunaka fonksiyonlar var. Lakin bundan farklısı. Bunun üstündeki setkesi çugun. Çugun. Bununki temir. Bununki adli temir. Bu bana çugun. Bunlar sağ temir. Bana bu çugun. Bunun narkı kança? Bunu 2.750.000 kıveramız. 50.000 sum. Kımmat egen mi? Rengen kımmat üstteki setkesi hem burası zor egen lege. Onu Navagodni akciye orta olar. Şimdi turayı digen bir tane sivet, üç tane cihazlarımız. Ha şunlar. Bana bular. Bular pol ne? Bular hamas bildi ama. Bular 100 foiz Türk. 100 foiz Türk ha? Mahir ozunu. Bundan keyin turayı digen bu. Bu. Bu ne için 3.700.000 kımmat dese? Bu bir tane sivet, üç tane gaz. Duhot kesinin tepesi sivet, pası gaz. Grill pişirdiğin aparatı var, lampçikası var, bunun zajgalkası içi de. Şimdi boskenden yonadı. O? Şimdi bosasız yonadı. Ana gel. Hiç kayarını bosu yutmayasınız. Kiyin yine özellik tamamı şundaki, bunun gaz kontrolü var. Gaz kontrolü ne mi vazifeni bacaradı dese, süt, yok ki çay koyasız, özünüz koşunun uyuda gürümleşip ötürgenizde çay, süt kaynat toşup gazda uçursa, avtomatik gaz uçadı. Ana. Gaz sırlap çıkıyor otmaydı. Bize pas ne tamam onu şunda. Şunun için bu, kança buladın arka bunu? Bu. Bunu 3.100.000 kıveramız. Ana, dastaf biraz başta 300 dolar anmaz. 300 dolar anmaz zor edenliydim ona. Ham çugun edenliydim aları. Bunlar gaz ha hamması. Ha, bunlar hamması gaz. Gaz. Başka firma yok bulsun deseyiz, şivakilerimiz var. Şivakiler kanca? Şivakilerimiz hem kul düşündük. Lampçikası var, duhovkasının tepesi sivet, pası gaz. Listi setkesi bilen 3 tane. Tepesi bir tane sivet, 3 tane gaz bilen yonadı. Gaz kontrolü var. Uşanın hesabı da bu. 2.800.000 kıveramız bunu. Şivaki ha? Şivaki. Lekin bunun ertelden afzallik tamamı şundaki. İçindeki duhovkasının devorları çisti biyokeramikadan yasalgan. Bu çırmaydı, zenglemaydı, hiç çıkarmaydı gen funksiyası. Ne mamı bu? Çakma olmuş. Yok. En arzu zamanı 4 talik hamması comfort gazlar. En arzu zamanı gibi oramız ve en kımmatını olamız maile olur. Şundan boşlanır gen. Bu en arzu zamanı gaz. Arzu zamanı gaz bu. Hamas gaz. 100 faiz gaz. Bu kança bu? Artan firmasını ki. Bu 100 faiz gaz. Üstü yam 100 faiz gaz. Duhovkası yam 100 faiz gaz. Listi fakat bir dona. Prirodnik gazdan yok ki gaz balonundan bir malı faydalanırsanız böyledi. İçinde jiklörleri var. Jiklörlerini almıştırsayız. Bu hazır koyulgen jiklör. Bu okuva gaz için. Bana bu jiklör ise almıştırasız gaz, gaz balon için. Maksud tutamaydı ki kozonlar koraytırmaydı. Şimdiniz ne yapın? Bu 1.800.000 kıveramız. 1.800.000 ya? Ha, bunun kareşli süveti var. Yok ki stalnoy süvetler var. Yem şundan mı? Yok, uşşivak gibiler. Bunun en kıymatı için asasta keti oramışı en arzonu. Asasta keti versek eğer mutlulunda. Bana şivakiler hemen bular bular hulas. Biz geniş lakin narge tuşkan için keldik. Ken strali maşin ki. 3.000.000, 2.5 milyon hulas kurtarılıp keti oradı. Bana bir diyen bu arayken. Bir diyen. Bana bunlar ha 3.700.000 bunların kıymatları var mı? Ha şimdi ular numaralı. Turt oyam gazlı, en ondan kengi arzonu bu. Bunun için, lakin bunun üstündeki setkası çugun, tozda çugun. Duhovkasının yan tepesi yan pası yan gaz, listi ikide. Lakin bunun zajgalkası var. Zajgalkası var, iyi lampçikası var. Bunu özü avval Appetito 00G bölüp çıkardı. Ondan kengi Appetito 10G. Bu 00G'den keyingi çıkan model. Bunun ahırını
2.300.000 qilib beramiz. 2.300.000 ekan buni ham dostavkasi ichida. Dostavkasi ichida. Keyin bu bor. Milagro 01G. Bu ham Artel mi? Apito 01G. Bu hozir Apito 00G, Apito 10G, Apito 01G. 01G ning 2 xili bor. Unda farqlisi faqat grill pishiradigan apparati bor. 10G da farqi grill pishiradigan apparati. Buni oxirini 2.450.000 qilib beramiz. 100.000 farq qiladi. 100.000 undan farq qiladi. Undan keyingi 100% gazliklarimiz bular. Bu nima bilan farq qiladi desa, xuddi shunday. Zajgalkasi bosgandan yonadi. Grill pishiradigan apparati bor. I bu ham hali gaz balonda. Ha, xuddi shunday. Gaz balonga o'lchanlangan tartiblari bor. Katta gazni misol uchun nimani pastda yumaloq nimalar bor, qozonlar, qozonlarni qo'yish uchun apparatcha qo'yilgan. Misol uchun yumaloq nimalarni qozonlar tushib ketmasligi uchun. Keyin bu ham bosgandan yonadi. Gaz kontrol bor, o'chadi o'zi. Sut yoki choy qo'ysangiz, choy qaynab, sut qaynab tushirgandan keyin gaz balonni o'chadi. Narxi qancha buni? Buni oxirini 2.650.000 qilib beramiz. O'rtoqlar, mana 3.200.000 yozilgan, lekin hozir Navagonda aksiya ketyapti. Bular hozir qancha mana mantvarkalar, majon? Bular 450.000, 350.000 qilib beramiz. Sal kattarog'ini 390.000 qilib beramiz. Oh, vashsha aksiya ketyapti, o'rtoqlar, shoshilamiz hozir Navagonda. Undan keyingi 100% gazlarliklarimizning shivakimiz bor. Eng zo'r model. Bu nimasi zo'r model? Usti 100% gaz. Lekin duxobkasi 100% tok bilan ishlaydi. I? Anaqa. Misol uchun ba'zilar aytishi mumkin. Tentlik ekan mana. Yo'q, tokni ko'p tortmaydi. Bular 220 volt bilan ishlaydi. Buni xohlagan razmeringizga qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun faqat past, faqat tepa, shamol beradigan, shamol berib pastni yoqish, shamol berib tepani yoqish yoki faqat shamol berish mumkin. Nima shamol nima farq qiladi desa, misol uchun baliq pishirish uchun shamol berish shart emas. Buning ichida baliq pishirsangiz, faqat misol uchun tepa pastni ham yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Yoki ba'zi bir narsalar bor, faqat tepani talab qiladi. Aniqa. Faqat tepani yoqib qo'ysangiz yoki ba'zi narsalar bor, misol uchun piroglar yoki shunga o'xshash narsalarni ham gaz tepa pasi yoki ham shamol beradigan apparat ham bo'lishligi kerak. Buni o'shani belgilaydi. Keyin buni past yoki balandligini knopkalar bilan regulyovka qilsangiz bo'ladi. Yosh bolalar teginmasligi uchun quflab qo'ysangiz ham bo'ladi. Signal apparatining musiqa bilan ham signal qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun 5 daqiqadan keyin men ovqatim pishadi, 5 daqiqadan keyin menga signal bersin desangiz, Bluetoothdan musiqalik ham qo'ysangiz bo'ladi. Ana. Keyin M degan funksiyasi bor. M degan funksiyasi nima u? Misol uchun noto'g'ri hid chiqsa, biror narsa qo'yasiz, kuygan hid chiqadi. Signal bersa ham siz eshitmadingiz. M funksiyasini bossangiz agar agar biroz kuygan hit kelsa, avtomatikka o'chadi. Ana, bu vashcha zo'r ekan. Buning narxi qancha? Bular 4.150.000 skidka bilan. Skidka bilan 3.400.000 qilib beramiz. O'x, o'rtoqlar, shu chotga bo'ldi. Endi qarang. O'rtoqlar, oramizda xaladinlikni ham so'raydiganlar bor, lekin hozir aksiya ketyapti ekan. Eng arzonidan asta-asta ko'tarilib ketamiz. Eng arzoni qaysi birlari bular? Eng arzoni maydaroq, uyiga ixchamgina, misol uchun spazm. Bittalik ham bu. Mana bu aka-uka ekan, bu bilan bu ekan. Bular yangilga nima uchun aksiya ketyapti? Chunki qishda xaladinlikning savdosi biroz tushadi. Tushadi. Shuning hisobida ham savdosi tushgan. Ham yangi yil bahona biz biroz aksiya qilganmiz. Aksiyani hisobidan biroz arzonroq. Bu mana 2.300.000 yozilgani uchun narxini hozir ko'ramiz. Buni 1.780.000 qilib beramiz. Anaqa o'rtoqlar. Bundan keyin ko'tarilib ketaveramiz, to'g'rimi? Ketadi. Nima uchun ko'taradi? Nimasi bor ko'tariladi desa, buning muzlatkichiga 8 litr suv ketadi. A pastiga esa 82 litr suv ketadi. Undan keyingi turadigani bu. Muzlatkichi 15 litr suv ketadi, pastiga esa 90 litr suv ketadi. Biroz unga nisbatan hajmi katta. O'shaning hisobida buni oxirini 2.100.000 qilib beramiz. 2.100.000, 200.000 farq qilgan shuncha. Farq qiladi, lekin buning farqligi nimasi? Yana duxob nimasi, marazennikini ochsangiz ham bo'ladi. Marazennik Alloh taolo og'zining.
2 milyon qancha? 100 ming, ha? 2 million 100. Undan keyingi turadigani bu. Ketdik. Bular qancha artellar? Marazelikiga 25 litr suv ketadi, 22 litr suv ketadi. Pastiga esa 153 litr suv ketadi. Bu biraz unga nisbatan kattaroq bo'lganligi uchun buni 2,5 million qilib beramiz. 800 ming skidga o'rtoqlar shoshilamiz. Ketdik, bu yoq, bu yoq, bu yoq dalish ketdik. Rang uchun 100 ming farq qiladi. 2600 qilib beramiz. Undan keyingisi bu. Buning marazelnikiga 25 litr suv ketadi, pastiga esa 200 litr suv ketadi. Bu biraz nimasi ham kattaroq. So'ragan lekin bu. Buni qancha bo'ladigan narxi? O'rtoqlar qaraylar, hozir skidkani qaraymiz. Buni 2750 ming qilib beramiz. Oo, mana gaplar. Xullas, rang uchun 850. Undan keyin ketadi. 2 eshikliklarning eng arzoni bu. 2 eshikliklardan bularda. 2 eshikliklarning 2 eshiklikning marazelnikasi 46 litr, pastiga esa 166 litr suv ketadi. Ana. Bularda eng arzoni qancha? Buning eng arzoni e'tibor beramiz. 2900 ming qilib beramiz. Xullas, o'rtoqlar, yozilgandan 600-700 oz skidga ketyapti. Ketyapsiz, ketyapsiz, ketyapsiz. Mana polni hozir aksiya ketyapti berlardan. Kelib shuni narxini ko'rasizlar. Narxidan ancha o'tib beriladi. Bu yerda xaladinglar turi ham bor. Mana. Shoshilamiz. Duxovka, puxovka hozir Novogodni aksiya ketyapti. O'rtoqlar, bemalol eng qimmatlarini ko'rsataylik. Bular Samsunglar, eng qimmatlari bu tomonda. Eng qimmatlari shu. Ikkov bitta narsa, nima uchun bu qimmat desa, bu eksport tovar. Import tovar. Bular Rossiyadan keladi. O'shaning hisobidan bu biroz qimmat yuradi. Bular qancha bor? Bir 10 million bormi? Yo'q, bu uncha qimmat emas. 10 million mi desam? Buni 6 million 900 ming qilib beramiz. 600 dollar. Lekin vashi moshni narsa ekan bu. Shu zo'r ekan bular. Bo'lmadi, bundan qimmati yo'qmi? Bundan qimmatimiz avalonimiz bor. Hozir kinolarda ko'rsatyapti. Mana shu to'rttalik eshik, mana ikki tomonni ochiladigan vashi katta moshni, mana pastlari ham. Bu xaladinlikda hozir men televizorda ko'ryapman faqat, lekin mana shu yerda ham bor ekan. Bu qancha? Bu avalon to'rttalik. Nimasi bilan farq qiladi desa, buni bemalol tepasini ham, pastini ham marazelnik yoki tepasini ham, pastini ham polni xaladinlik qo'ysangiz bo'ladi. Ana kay, vashi zo'r ekanligi. Buni narxi bir yasta. Deta bir endi bu bular biroz lekin. Bular lekin qimmat lekin bu 4 etishga bu 15 million yozilgan ekan. 12 million 100 deb yozamiz. 1000 qancha dollar ekan. Xo'p, shoshilamiz. Konditsionerlar ham mana hozir aksiya ketyapti degan. Eng arzon va eng qimmatini aytamiz hozir. Konditsionerlarda eng arzoni bu. Bular lekin qishda zo'r istadi deb olmaymiz, lekin bu ham bo'lmaydi, bundan ya normal. Artel, ha? Ha. Buni 3 million 900 ming qilib beradi. Ana kay, hamma narsasi. Bundan keyingisi bu. Eng qimmat variantimiz bu. Nima uchun? Bu inverter motor, motorga 10 yil garantiya. Dopamentli energetik nagrivatel degan funksiyasi bor, bu qishda sifatli istadi. Hozir bu istadi ham, bu zo'r istadi. Bu ham. Bu necha kilovat bu? Bular 45 gradusgacha, 45 kvadrat metrgacha istadi. Necha kilovatli bu? Necha qancha tortar topdi? Buni 5 million qilib beramiz. Bu. Lekin zo'r istadi. Bu bir kunda 9,5 agar uyingiz paxsali yoki deraza eshiklari akva bo'lsa, agar 7,5 kilovat ishlaydi. Bir kunda. Bir kunda. Mana 7,5 meniki. Dam olib ishlaganligining hisobidan kam ishlaydi. Misol uchun siz 18 gradus qilib qo'ydingiz, 18 gradusga olib keldimi, sразу avtomatik tashlaydi. Yarim soatgacha ham yoki 1 soatgacha ham agar 16-15 bo'lmasa, dam olib turaveradi. Qachonki 16 gradus yoki 17 gradusgacha bo'lsa, birdaniga ishlab 18 gradusga ko'tarib qo'yib, yana o'chirib dam olaveradi. Lekin zo'r ekan bu. Televizorlar ham aksiya ketyapti. Shoshilamiz o'rtoqlar. Ancha arzon bo'lib qolgan. Keyin unaqa narxda topa olmaymiz. Stralni mashinkalarda ham eng arzon nima aytamiz? 3 million 800 deyapti, lekin aka deyapti 500 ming, 600 minglar skidga ketgani uchun 3 million 300 shunchalarga tushadi 6 kilogramlik.
Ama zor egan bunu. Kim bir yağı kettik. Şu yozilgandan sal arzoroq ketaveradi. 4 milyon mu? Hozir aksiya ketyapti. Şu yozilgandan ancha tushadi. Mana bu yerda artellar. Lekin nargi tomonda zo'r avalonlar bor ekan. Mana avalonlar. Xo'p, savol tug'iladi aka, kreditga ham beradim deydigan. Kreditga через bank qilib berar ekan. Mayli deydiganlar bo'lsa, bank orqali bemalol qilib beramiz, deyapti. Blender, boshqa balo battar, xullas hamma narsa bor bu yerda. Duxobkalarni ham har xili. 950, 900 bu yozilgandan ancha o'tib beradi, skidka qilib beradi bemalol hozir. Hozir aksiya ketayotganligi uchun. Marazilka 7 million ekan, bu aksiya ketayotganligi uchun bundan ham o'tib beradi. Eng arzoni 850 dan boshlanib ketyapti. 800 ming eng arzoni mana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 qovurg'ali. Elektr misorobkalar 700 ming, 600 ming, yana o'tib beradi yana aksiya ketayotganligi uchun.